Jigarlar, Rossiyadan ishni zo'rini topib qo'ydim. Smenalik, без объем, yotoq, registratsiya, borib kelish, forma, трудоговор, уведомление hammasi kompaniya tomonidan mutlaqo bepul. Kuniga 4000 rubl. Hozirgi kunda 600 ming so'm kuniga o'zbek so'miga aytsak bo'ladi. Undan tashqari ko'ryapsizlar, hamma narsa kompaniya tomonidan mutlaqo bepul. Ham erkak, ham ayollar 18 yoshdan 50 yoshgacha ishi zo'ri. Videoga bitta-bitta like bosamiz va videoni maksimal darajada musofirda ish qidirib yurgan aka opa singillarimizga yetib borish uchun o'z hissangizni qo'shasizlar degan umiddaman. Demak, biz yaxshi kayfiyatda bugungi yangiligimizni boshladik. Rossiyaning Moskva, Московская область, Sankt-Peterburg shahrida yurgan aziz vatandoshlarimiz, agar sizga ishonchli депорт запрет tekshirish, трудовой договор, уведомление, СНИЛС, ИНН, registratsiya, qanday dokument hujjatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, ishonchli inson qidirib yuribsizlarmi? Mana men sizlarga u insonni tavsiya qilaman. 10 yil ish stajiga ega, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammasi ishonchli. Musofir jigarlarim, sizlarga ishchi zo'rini topib qo'ydim. Ish qidirib charchagan bo'lsanglar, kanalga shunchaki obuna bo'ling va bugungi videomizni oxirigacha ko'ring. Chunki bizda bugun 111 ta vakansiya bor. Yotoq bepul, registratsiya bepul, borib kelish bepul, 2 mahal, даже 3 mahal ovqati ham mutlaqo bepul. Forma, трудоговор, уведомление gacha kompaniya hisobidan mutlaqo tekinga qilib beradi. Xo'p, yoshga keladigan bo'lsak, 18 yoshdan 55 yoshgacha bo'lgan erkak, ayol, o'g'il, qiz hammani ishga qabul qiladi. Jigarlar, mana bunaqa ish laykka arzidimi? Iltimos, videomiz manfaatli bo'lib, musofirda ish qidirib yurgan jigarlarga yetib borish uchun bitta-bitta layk bosib, kommentariyada yana qayerdan ish chiqarishimiz haqida yozib qoldirsanglar, inshaalloh keyingi safar o'sha joydan ish chiqarishga biz harakat qilamiz. Oyliklarga keladigan bo'lsak, 1000 dollardan 2,5 ming dollargacha, jigarlar. Hamma o'zbek, tojik, qirg'iz, millat, dini, irqidan qat'iy nazar bemalol hamma ishga kelsa bo'ladi, jigarlar. Demak, bu ishimiz Rossiyaning Московская область, город Korolyov, Московская область, город Podolsk shahrida joylashgan. Ya'ni ikkalasi ham Московская область territoriyasiga kiradi. Moskva patenti ham o'taladi, Московская область patenti ham o'tadi. Lekin dokumentsiz ishga qabul qilmaydi. Русский firma. Hop, shuning uchun официальный ish. Без dokumentlar iloji yo'q, telefon qilish foydasi yo'q, jigarlar. Shuning uchun faqat dokumenti bor, ishga chanqoq, ishlayman degan opa singillarimiz, aka opalarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana город Korolyov nomeri ham turibdi, город Podolsk nomerlari ham turibdi. Прямой dan yoki Maxdan aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, bu ishimiz fabrika bo'ladi, ya'ni кулинарный fabrika. Bu joyda ovqat tayyorlaydigan fabrika. Ya'ni bu ovqatlarni tayyorlaydi, tayyor mahsulot sifatida magazinga, do'konlarga chiqariladi. Siz kimdir kartoshka qovuradi, kimdir упаковка qiladi, kimdir tort yeydi, tarozida tortib, killasini chiqaradi, kimdir erkaklardan o'shani paletga solib, xullas груз qilib ortib yuboradi, jigarlar. Xullas mana shunaqa oldi qochdi ishlar. Albatta buni hamma eplaydi. Sizdan birgina talab, faqat patent bo'lishi kerak. Moskva yoki oblast, qolganini qo'yib bering. Albatta eplaysiz, ishoninglar. 18 yoshdan 55 yoshgacha mana aka opa singillarimiz ishlab yurishibdi. Videoda ko'rib turibsizlar. Ko'p gapirgandan bir marta ko'rgan yaxshi deydi. O'shaning uchun mana sizlarga o'sha ish jarayonlarini, o'sha joyda ishlayotgan, bo'layotgan videolarni joyladim. Xo'p, bu ishimizga o'tgan safar chiqarganimda 89 ta odam boribdi, jigarlar, bir haftaning ichida. Yana bugun 111 ta ishchi so'rayapti. Shuning uchun mana shu 111 ta odam aynan siz bo'lishingiz uchun tezda mana pastda raqamlar turibdi. Прямой dan yoki Maxdan сразу aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Iltimos, jigarlar, joylar soni cheklangan. Ko'ryapsiz, ish yaxshiligidan odam oqib boryapti. Siz ham bu imkoniyatdan foydalaning. Albatta kanalimizga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etsanglar, inshaalloh bundan-da zo'r ishlarni biz musofirlar uchun chiqarishda davom etamiz. Jigarlar, bosinglar, videoga like bosib, tezda ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib o'z joylarini band qilinglar. Bunaqa imkon Moskva hamda Московская область yurgan aka opa singillarimiz diqqatiga, kimga ishonchli граница xizmati kerak bo'lgan bo'lsa, bizda yangilikli zo'r bor. Biz o'zimiz sizlar uchun, musofirlar uchun ishonchli mashinalarimizni qo'ydik. Endi har kunlik reyslarimiz bor. Moskva, Московская область hududidagi barcha o'shimiz musofir o'zbek, tojik, qirg'iz bo'lishidan qat'iy nazar граница ga chiqishingiz kerakmi? Bo'ldi, mana ikkita nomer qo'yapman. Sherzod akamiz o'zimizni mashina 100% ishonchli, aytgan narxda borib, aytgan narxda olib keladi. Dokumentingizda любой muammo bo'lsa, hammasini 100% yechib berishadi va eson-omon olib borib kelishadi. Xullas, mana shu ikkita nomerni o'zingiz uchun saqlanib qo'yinglar. Qachonki граница ga chiqish kerak bo'lgan bo'lsa, shu nomerlarga, Sherzod akamizga срочно Telegram, WhatsApp прямой nomeridan aloqaga chiqaverasizlar. Pul yuborishda kechasimi, kunduzimi, endi buni farqi yo'q. Endi kechasi soat 2 da ham, yakshanba kuni ham uyingizga pul yuborishingiz mumkin. Bank ochilishini kutmaysiz, navbatda turmaysiz, hech kimga iltimos qilishingiz ham shart emas. Yubor mobil ilovasi 24 ga 7 sizga erkinlik beradi. Istalgan vaqtda, istalgan joyda bir necha soniyalarda pul yuboring. Siz ishlayotganingizda ham, dam olayotganingizda ham, kechasimi, kunduzimi farqi yo'q. Pulingiz uydagilaringizga bir zumda yetib boradi. Endi pul jo'natish har doim siz xohlagan paytda. Yubor qulay, xavfsiz va ishonchli ilovadir.